Ularga befarqdir. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli klientlar. Boyagi Yasin televizorimiz подсветка si kuygan edi. Tushunyapsanmi? Подсветка larni qo'yib ishlatib qo'ydik. Mayli, bora qolaylik. Yur. Ko'rib o'tiribmiz hozir egasi kelishini kutib. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer qoldiraman. Qo'llab-quvvatlab turinglar, подписка bo'ylar. Davolashga kerak. Qo'ldan kelgancha mana shu qilib borayotgan ishlarimizni videolarini, yaxshi-yaxshi qiziq joylarini joylab borishga harakat qilaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zimizga yaqin mijozlar aloqaga chiqaverasizlar. Bekobod shahar, Bekobod tuman bo'ylab telefon nomer qoldiraman. Rahmat, sog' bo'linglar.